Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanali hamda Avtoobzor kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomobil ishqibozlari. Hurmatli aka ukalar, bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Inshaalloh bugun sizlarga Qo'qon mashina bozoridan avtomobil narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yo bo'lmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalarini qoldirasizlar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalang, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka ukalar, inshaalloh bugungi bozor hisobidan bu ikkinchi videosini kelamiz. Birinchi videosini kelganimizda Damazlar qatoridan Damazlar narxlarini, Damaz 1, Damaz 2 lar narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib chiqdik. Endi inshaalloh Matizlar qatoridan Matizlar narxlarini yoritib beramiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, mana shunaqangi like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab tursalar, sizlarga foydali va qiziqarli videoroliklar tayyorlashdan biz charchamaymiz. Hurmatli aka ukalar, demak, Matizlar qatoridan egalari ruxsat berganlarini baholi qudrat ko'rsatib yoritib beramiz. Mana, hurmatli obunachilar, Respublikamiz Matizlar qatoridan boshlab oldik. Yili nechi boy aka buni o'zi? 2007. Kraskasi qanaqa? Kraskasi крыло, eshikda orqa крылоda bor. Ha, крыло eshik, Orqa крыло. Orqa крылоda. Страшный удар kaltagi yo'q. Sugagi butun, ha, xudo xohlasa. Motorlarda ishi yo'q, xudo xohlasa. Расход qilib qo'yilgan hammasi. Расход qilib qo'yilgan. Bitta расход i yo'q, xudo xohlasa. Ходовойlargacha qilingan. Ходовойlargacha qilingan. Yurgani qancha bo'ldi boy aka buni? 370. 370 ming. O'ziniki halol. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Dehqonchilikmi boy aka? Tirikchilikda. Tirikchilik. Sizlarga bir qator salon holatlarini ko'rsatamiz. Mana, hurmatli obunachilar, salon holatlari. Qo'linglar tashalgan. 370 ming halol o'ziniki deyishyapti. Motorda kamchilik yo'q, xudo xohlasa, nimada mashinada? Расход qo'yilgan. Gazlarigacha bor. Puli nechi pul deyapmiz boy aka buni? 3000dan shu beramiz. 3000 dan shu beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda? Ko'rib kelib ketishyapti. Ha, hali jazma so'ragan yo'q, ha? 3000 dan shu beramiz. Dokumentlar bo'yi bitaveradi. Xohlasa keyin, xohlasa o'tkazib olaveradi. Ha? Faqat naqami yo variant yo'llari ham bormi? Naqd sotamiz. Faqat naqqa. Telefon nomer boy aka? 50lik. 50lik. 706 50lik 706 81 78. 81 78. Qayerda mashinasi boy aka? Bag'dodniki. Bag'dodni mashinasi, ha? Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, mendan mana insonlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, aloqa chiqarsa 3000 dan shu beramiz deyishyapti, xudo xohlasa. Bag'dod tumanining mashinasi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili 2000 11 aka. 2011. Kraskasi qanaqa boy aka? Kraskasi 30% bor aka. 30% bor. Страшный удар kaltagi yo'q, ha? Yo'q. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgani 295 295 ming. Halol o'ziniki, ha? O'ziniki aka. Yurgani halol o'ziniki 295 ming, hurmatli obunachilar, yurgani. 2011 yil Matizimiz. Bitta salon holatlarida ko'rsatib qo'yamiz sizlarga, keyin pulini bilib beramiz. Mana. Salon holatlari. Motorda xudo xohlasa ish yo'q, ha, boy aka? Motor ходовойlar yangi aka. Motor ходовойlar yangi deyishyapti, xudo xohlasa. Mana, gazlarigacha bor. Авторасход yo'q, xudo xohlasa, motorda. Pulini nechi pul deyapmiz? Pulini aka 3200 deyapmiz, tushib beramiz. 3200 dan tushib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda? Endi savdo qilishga yo'q. Ha, jazman so'ragan yo'q, ha? 3200 dan tushib beramiz. Faqat naqami yo variant yo'llari ham bormi? Naqqa, naqqa. Faqat naqqa, ha? Dokumentlar bo'yi bitaveradi. Любой bo'ladi aka. Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Farqi yo'q. Telefon nomer bor aka? 94lik 94lik 559 94lik 559 92 11. 92 11, ha? Qayerda mashinasi boy aka? Yangi qo'rg'on Buvayda. Buvayda, Yangi qo'rg'onni mashinasi. Boy aka, rahmat. Mana, hurmatli obunachilar, bugun bittani joylab qo'yaman, xudo xohlasa. Mana, minarman insonlar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. O'zimizda Yangi qo'rg'onni mashinasi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yili nechi bunimiz boy aka? 2009 yil. Kraskasi? Kraska toza. Yurgani qancha boy aka buni? 201 ming. 2009 yil, kraska toza, yurgani 201 ming deyishyapti. Hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa. Motor ходовой hammasi чётко. Mana motor holatlarini bitta ko'rsatib o'taylik. Motorlarda ish yo'q deyishadi, xudo xohlasa. Mana balon holatlari. Mana salon holatlari, hurmatli sizlarga baholi qudrat ko'rsatib o'taveramiz. Sizlardan shu like tugmalarini bosib qo'ysalar, sizlarga shunaqangi videoroliklar tayyorlashdan charchamaymiz. Mana. Pul nechi pul deyapmiz boy aka buni? 3000 dan ozgina tushib beramiz, a? Bermaganimiz bo'ldim bozorda. 2600 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xudo xohlasa. Bunimiz yili nechi? 2011. Kraska qanaqa? 30% bor. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Motorlari cho'tki, har motorlarda ish yo'q, a? Motor ходовой. Motorlarda ish yo'q deyishyapti, 2011-yil. Mana, hurmatli obunachilar, salon holatlari. O'linglar tashlangan chexollar qilingan xudo xohlasa. Yurgani qancha boy aka buni? 541 ming. Shunaqa? 541 ming. Halol o'ziniki. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Buni nechi pul deyapmiz boy aka bunisini? Buni ham 3 dan tushib beramiz. Dokumentli bo'yi turadi bunga ham, ha? Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Buni ham 3 dan tushib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi buni qorani boy aka? Hali qilishga yo'q. Ikkovida ham dokumentdan muammo bo'lmaydi. Yo'q. Liboy dokument bitaveradi, ha? Telefon nomer boy aka? 90lik. 90lik 300 85 85 83. 83. Gap yo'q. Boyga rahmat. Mashina qayerda turibdi? Qayerda o'zi hovli? Qayerda? Rishtonda. Ha? Boyga rahmat. Bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar. Normal insonlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Ikkovini ham 3000 dan tushib berar ekan. Bu 2009-yil, bunisi 2011-yil. Bunda 30% kraska, bunda kraska toza deyishyapti, xudo xohlasa. Normal insonlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matiz Best'imiz sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Yili nechi boy aka? 12. 2012. Yurgani 315 ming. 315 ming. 3 ta detalda petnosi bor. Suyagi butun xudo xohlasa. Mana gazi bor, sizlarga ko'rsatib o'taveramiz, hurmatli obunachilar. 3 ta detalda petno bor ekan. Ammo boshqa joyda toza qolgan joylari, ha? Original shox. Original shoh, ana tepalarida. Iskalari bor, metani bor. Metani bor. Mana holatlari, hurmatli obunachilar. Agar Dokumentli bo'yi bituradi. Dehqonchilik mahir? Tirikchilik. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar, sizlarga bir qator ko'rsatib o'taveramiz salonlarni. Motorni ham bitta ko'rsatib qo'yamiz, ha, boy aka. Mana. Matiz 5. 3 ta detalida kraska bor ekan, qolgan joylari toza ekan xudo xohlasa. Mana. Gazlarigacha bor mana. 10 ekan dokument shu yerda bitadi, ha? Motor ochiqmi, boy aka? Mana, hurmatli obunachilar, salon motor holatlari sizlarga. Avtorasxod yo'q, xudo xohlasa. Motorlarda ish yo'q, ha? Motorlarda ish yo'q deyishyapti mana. Pulini nechi pul deyapmiz boy aka bu yerda? 3800 dan o'tib. 3800 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz bo'ldim bozorda nechi pulda ko'rdi so'ramasa? Yo'q, savdo ko'rmadi. Hali savdo ko'rmadi, ha? 3800 dan tushib beramiz. Dokumentlar bo'yi bitaveradi. Bo'yini qilib. Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olaveradi. Shu yerda bitadi xohlasa dokument, ha? Faqat naqami yo variant? Naqd. Faqat naq, ha? Ne bunda yetmaganiga kutib bera olamizmi? Kutamiz 15 kun, 20 kun. 15 kun. Bir oy ham durak. Bir oy. Bir oy ham kelishib qolsa kutilaveradi, ha? Telefon nomer boy aka? 90lik 90lik 587 90lik 587 19 96. 19 86 96. 96, ha? 19 96. Qayerda turibdi mashina? Bu Qo'qonda. Qo'qonda. Bu ham sizlardan. Bu ham bizning. Buni yili nechi boy aka? 11 3 ta detali kraska. 11 3 ta detalda kraska bor. 395 ming yurgan, gaz uzil kesil qo'yilmagan. Ha, gaz ko'rmagan. Mashina benzinda. 2011-yil. Tegmagan. Ha. 3 ta detalda kraska bor deyishyapti buni ham, hurmatli obunachilar. Suyagi butun xudo xohlasa. Bora qoldi peshat. Buni ham dokument shu yerda bitaveradi, bu ham, ha? Ha, aka, bu ham o'sha gen оформление. Gen оформление любой bitaveradi, ha? Bitta orqasini ko'rsatib o'tsangiz mana. Mashina Faqat benzinda, gaz ko'rmagan, hurmatli obunachilar. Mana qolgan holatlari. Ko'rsatib o'tiramiz, Bahodir Qudrat. Mana salon holatlari. Hurmatli obunachilar. Sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Ana shuni like bosmayapsiz, bu yerga like bosib qo'ying, ko'rib o'tiribsiz, maza qilib. Bitta like tirsillatib qo'ying. Like bossangiz, sizdan pul olmaydi. Mana. Buni pulini nechi pul deyapsiz, boy aka, buni? Buni 3000 dan o'tib beramiz. 3000 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi bozorda bo'lmasa buni? 26. 2600 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz, xudo xohlasa. Sotamiz. Bu ham naqqa. Variant yo'llari yo'q. Bir oy, aka. Bir oy kutib beraveramiz, ha? Mana motor holatlari, hurmatli obunachilar. Gaz ko'rmagan, faqat benzinda mashina. Birorta detali yechilmagan. Hammasi родной, o'ziniki, ha? Gap yo'q. Buni ham 3000 dan o'tib beramiz, xudo xohlasa. 2600 ga berilmadi. Qo'shsa sotilamiz, xudo xohlasa. Telefon nomeri bunga? 90lik 90lik 587 90lik 587 19 96. 19 96. Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana minorman insonlar bo'lsa, aloqa chiqaradi. O'zimiz Qo'qonda turibdi mashina, Qo'qon shahrida. Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz 2000 yili, 2009. Краска si qanaqa? Qanot almashgan, xolos. Ha, qanotdan страшный удар, kaltagi yo'q, ha, xudo xohlasa. 2009-yil, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ha? Ha? Propan gaz bilan, propanda mashina. Yurgani qancha, boy aka? 287 ming, halol o'ziniki. Halol bor. Mana balon holatlari, hurmatli obunachilar. Bitta salonni ko'rsatamiz sizlarga. Qo'linglar tashilgan mana. 287 ming, halol o'ziniki. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa, boy aka. Moy yemaydi, xudo xohlasa, motor, ha? Ходовой. Bitta ko'rsatib qo'yamiz motorini ham, ha? Mana, hurmatli obunachilar. Motor holatlari ideal deyishyapti, xudo xohlasa. Avtorasxod yo'q. Kelishlar, xudo xohlasa. Pulini nechi pul deyapti, boy aka? 2,5 tushib beriladi. 2,5 mingdan tushib beramiz, ha? Bozor nechi pulda qildi, so'ramasa, nechi pulda bermadingiz? 1800. 1800 ga berilmadi. Qo'shsa sotamiz. 2,5 dan tushib beramiz, ha? Tushib beramiz. Документ lar bo'yi bitaveradi. Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Shu yerda bitadi, xohlasa документ, ha? O'tkazib beramiz, xudo xohlasa. Rosa документ beraveramiz. Генеральный ham beraveradi axir. Yo'q, o'tkazib olamiz. Faqat o'tkazib oladi, ha? Kelishamiz. Ha, uni kelishamiz, ha? Telefon nomeri, boy aka? 94lik 94lik 050 050 57 29. 57 29, ha? Qayerda turibdi mashina? Bo'lsa shu Qo'qon. Qo'qondik, ha? Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, mendan va insonlar bo'lsa, aloqa ochib ko'rasizlar. Faqat o'tkazib olish kelgan, 2,5 mingdan tushib beramiz deyishyapti. 1800 ko'ribdi, berilmabdi. Aloqa ochib ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yili 2009. 2009. Краска si qanaqa, boy aka? Betida bor. Ha. Oldi arqa butun. Orqa oldi butun, suyagi bo'lgan, butun, ha, xudo xohlasa. Yurgani qancha bo'ldi buni, boy aka? 183. 383 ming. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz, hurmatli obunachilar. 2009-yil. Etib betda краска bor deyishyapti. Страшный удар, kaltasi yo'q deyishyapti. Пятно lar ekanda, ha? Mana polinglar tashilgan, чехол lar qilgan, xohlasa, salon holatlari, hurmatli obunachilar. Sizlarga motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa, ходовой. To'g'rimi axir? Bitta motor holatini ham ko'rsatib qo'yamiz, ochimi? Mana. 2009-yil. Mana, hurmatli obunachilar, motor holatlari sizlarga. Авторасход yo'q, xudo xohlasa, ha? Gazlarigacha bor. Bor. Metan, propan, Metan. Metan, ha? Puli nechi pul deyapti, boy aka? 2300 lira. 2300. Bo'larmi yo kam bormi, ozmoz? Ozmi? Ozmoz kam bor, ha? Bermaganimiz nechi pul bo'ldi? Bozor nechi pulda ko'rdi, so'ramasa bozorda? Bozor qilish ya endi. Ha, jazman so'ragan yo'q, ha? 2300 dan o'tib beramiz, xudo xohlasa, ozmoz, ha? Любой документ bitaveradi. Xohlasa faqat o'tkazib olishgan. Генеральный berilmaydi. Yo'q. Telefon nomeri, boy aka? 90lik 90lik 059 90lik 059 11 55. 11 55, ha? Qayerda turibdi mashina hozir? Manzil? Qo'qonda. Qo'qonda. Boy aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, mendan mana insonlar bo'lsa, aloqa ochib ko'rasizlar, mana. Faqat o'tkazib olish ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili nechi, boy aka, buni? 2010. 2010. Краска si qanaqa? Краска si bir ikkita joyda bor. Ha, bir ikkita joyida bor. Страшный удар, kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Yurgani qancha bo'ldi buni? 247 ming. Halol o'ziniki, ha? Mana sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Matizda. Avtomat korobka dedingiz-a buni? A? Avtomatdan so'raganlarga Matizda. Hurmatli obunachilar, 2010-yil. 2010, mana salon holatlari. Avtomat korobka. 247 ming halol o'ziniki. Заводской avtomat. Qo'linglar tashilgan чехол da qilingan, xudo xolasa. Salon holatlari yaxshi. Motorlarda ish yo'q, xudo xolasa. Moy yemaydi. Bitta ko'rsatib qo'yamiz motor holatlarini. Ochiqmi? Avtorasxodi yo'q, xudo xolasa. Motor, korobka ходовой. Mana, hurmatli obunachilar, motor holatlari. Gazlarigacha bor, xudo xolasa. Gazlari ham yangi deyishyapti. Pulini nechi pul deyapti boyagi avtomat korobka? 200dan shu. 3800 dan tushib beramiz. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda sir bo'lmasa? Yangitda keldi. Ha, hali savdo qilgan yo'q. 3800 dan o'tib beramiz, xudo xolasa. Документ bo'yi bituradi. Ha, генеральный. Генеральный berilaveradi, ha? Faqat naqami ham variant yo'llari ham bormi? Faqat naqqa. Jibinda yetmaganiga biror oy kutib beralamizmi? Yo'q, naq. Faqat naqqa. Telefon nomer bor aka? 90 90lik 589 90lik 589 19 30. 19 33. Qayerda turibdi mashina? Qay holda, qayerda? Qo'qon shahri. Qo'qon shahrida. Boyga rahmat. Bozor bersin. Mana, men mana insonlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, Matiz avtomat korobkasidan mana deganlar aloqaga chiqaverasizlar.